Assalomu alaykum opa, sog'ligingiz yaxshimi? Birinchi kelganda shikoyatlaringiz qanaqa edi? Nimalar olib ichdingiz? Boshda kelganda men og'rib, belim og'rib keldim. Gormonlar ichasida. Endi har xil holatlarda keldim. Уже asal dedi, u dedi, hamma yoqqa borib, qilib yurgan. Belim og'riyotgan vaqtda kelgandim. Keyin bu yerga kelganimdan keyin tanishib, birinchi birinchi osinim kelgan, og'rib, u ham foydasini bilib, 10 kunda mana o'zgarish bo'ladi, menda dedi, og'rishlarim ozayib, bunaqa bo'lyapman. U doktorga bu doktorga yuguravermasdan dedi, yuring bir boring, ko'ring dedi. Shu ko'rib kelganimdan keyin birinchi shu komplekt birinchi nimasini tozalog'ini ichishga detoksni oldim. Bir 10-15 kun ichida omega 3 qo'shib ichdim. Shularda ichganimni nimasida 10 kundan keyin men gormonlar ichmayapman. Mana Xudoga shukr. Poyezdda yurardim. Har kuni kechqurun mast surkab, minolazillar surkab qiynalardim uxlashdan. Bo'g'imlarda og'riqlarim kuchli edi, belimdagi ayniqsa kuchli edi. Bularni ichib tugatmasdan hozir mana shu beluronni bo'shgani, og'riqlarimni yana ham sog'lomlashga harakat qilib Beluronni keldim, harakat qilyapman. Xudo xolasa hammaga taklif qilaman. O'zgarishlar yaxshi, effekt beradi. O'ziga avvalo Allohdan ishonch. Alloh shifo bergin, rost bo'lsin. Zo'r opa. Ha.